Aziz dostlar, assalomu alaykum. Xush kelibsiz kanalimizda. Dostlar, bugungi videomiz albatta murojaat video. Musofir. Musofirda yurgan aziz dostlar, choyxonamizga shef-pover kerak. Bir emas, 3ta 4ta shef-pover kerak. Mana shu Karmon choyxonamizda 3ta 4ta choyxonamiz bor. Podolsk shahrida ekrandagi nomerga telefon qilib bemalol kelishib albatta kelib ishlashingiz mumkin. Problema emas, pul muammo emas, vabshe dostlar. Yotuq joylar hammasi bor. Ekrandagi nomerga telefon qiling. Albatta uzoqda bo'lsangiz ham borib olib kelishimiz ham mumkin. O'zbekistonda bo'lsangiz chaqirishimiz ham mumkin. Albatta ekrandagi nomerga telefon qiling. Hozir polni video davomida ko'rasizlar. Qanaqa ovqatlar bor bu yerda? Qanaqa tayyorlaydi? Mana hattoki nonlar chiqyapti, ko'ryapsizlar mana. Aka assalomu alaykum. Qayerdansiz, brat? Qashqadaryodan. Qayerdan? Qamashidan. Qamashidan, o'zimizdan ekan akamiz. Ish qanday ekan? To'lovlari hammasi joydami? Hammasi vaqtidami? Ko'rdilaringizmi do'stlar, mana nonlarni ko'ringizlar mana. Issiq issiq nonlar chiqyapti. Hozir ichkariga kiramiz, bir qator ichkariga ham ko'rsatamiz. Qani, kelinglar. Assalomu alaykum. Aka, zo'rmisiz? Charchamayapsizmi? Qanday bo'lyapti? Aziz do'stlar, mana ko'ryapsizlarmi? Mana shu choyxonamiz, albatta mana shunaqa avqatlar bor. Polni, vitrina mana shu. Polni ko'ryapsizlarmi? Shashliklar bor pastida. Hammasi nima deydi? Professionalni pover kerak yana do'stlar. Ko'pchilik bor. Endi nima deydi? Bitta avqatni bilib, yana ikkitasini bilmasdan bo'lmaydi, akajonlar. Ekrandagi nomerga telefon qilib, dastkanalni endi uzoqdan balki kelishingiz mumkin. Ko'ryapsizlarmi? Mana osh uje yo'q. Uje ikinci parta osh uje yo'q, ko'rasizlarmi? Salatlar pol nima shu bedonacha tuxumlarday deganday oshni mazza qilib, oshni yorib yuboradigan porlar bo'lsa, bemalol kelib mana shu kanalimizga albatta bir emas, yana bir bor qaytaraman, 4ta shef pover kerak. Kelib albatta ko'rasiz, ish ma'qul bo'lsa, xudo xohlasa, puliga muammo emas. Barchalaringizga omad tilayman. Shu videoni iltimos tarqatingizlar, ko'pchilikka e'tibor uchun rahmat.